bildirilgan. Yuki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Yordam beringlar! Ey Jim! Jim! Baqirma dedim sanga. Baqirma. Men sizdan kelishib oldim-ku baqirmaslikka. Opang qayerda? Anaqa, menimcha bozorga Doston aka bilan ketgandi. Kim u Doston? Nima? Ishga ham bormabdimi? Yo'q. Voy. Voy, unga anaqa nimadir bo'lgan. Vahima qilmay, oyijon. Xo'sh. O'g'riman degan. Rozi bo'lmay, qayoqqa ham borarding? O'qdam. Bu hali boshlanishi. Voy xudoyimi. Dildora, o'zing bilan ukangga ovqat suzib ber. Qorninglarim ochib ketgandir. Xo'p. Voy bo'y, soatam 10 dan oshib ketdi. Qorning ochib ketdim, bola. O'zingchi? O'zing ovqat yemaysanmi? Ishtaham yo'q. Voy, bu bola qayerlarda yuribdi, odamni xavotirga qo'yib. Oyjon, balki militsiyaga xabar berarmiz, a? Voy. Akam keldilar. Ana o'zlari keldilar. Voy. Yuraqa qizim. Yuring, oyi. Hozir. Tezroq och. Ehtiyot bo'l qizim. Voy, yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, Feruzbek? Yaxshimisan? Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ona, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, bola. Tinchlikmi? Az keldimi? Yo'q, kelgani yo'q. Oyi. Onajon, bu nima qilganingiz? Nimaga yig'lisiz? Shu paytgacha kelmadim. Telefoni ham o'chiq. Nimaga yo'q bo'lar ekan? Menga qarang, biror joyda yurgandir, telefon ishlamayotgandir. Mayli onajon. Siz xavotir olmang. Hozir topamiz u yaramasdan. Militsiyaga xabar bersangmi deb turdim o'zi. Dildor, sen ham onamni yupatishni o'rniga battar vohma qilyapsan. Qani, ichkariga kiraylik-chi. Hozir topamiz. Darvozani yop. Xo'p. Alo. Eshitaman. Keyinroq gaplashaylik. Vaqtim yo'q edi. He loves. If Lars. Maras. If Lars. Endi boshqa. Nazirga yaqinlashma. Lafzingda tur. De, tazirni edi bo'ldi. Tushirib yo'sha nazirayni.
Ben erkeğimen. Yürü. Hali sen hayatını cehennemge aylandırma. Can kızım. Beni geçir. İflas satır. Uç alışını başka yolunu tapalmadın mı? Hamma ayıp. Hamma ayıp uzumda. Hamması ki ben. Ben uzum aydarman. Uzum aydarman. Uzum. Uzum aydarman. Hamması gel. Yor. Bo'ldi, to'xta. Kovla. Kovla! Ha, o'g'rivoy. O'g'rilik qilishmas ekanmi? Ha? İmillama kovla! Sen şunca pul ver aman iltimos. Pul izni nima qilaman kenaya? Nimaga ham men mani kenaya deyurasanlar? A? Chunki sen mani sevgilim bo'lganingdan keyin kenaya deydi-da. Yoki nima xoladisizmi? Ha? Ishongandim. Xuddi o'zimga ishongandek ishongandim. Qani, og'zingni och. Yemayman. Ovqatingni yeb ol. Nimaga bunday qilyapsiz? Sizdan so'rayapman. Shunaqa qilish kerak-da endi. Nega? Namuncha ko'p savol berasan, ha? Ko'p bilsang, tez qaraysan degan gap bor, bilasanmi, masalan? Shuning uchun ko'p gapirmasdan ovqatingni yeb ol. Bu yerda 2-3 kun turishingga to'g'ri keladi. Sadrakiga seni ehtiyot qilaman deb va'da berganman. Ol. Nima? Sadraka? Bu hali sadrakan ishimi? Ovqatingni yeb ol. Yesenchi endi. Yemayman. Mayli. O'zing bilasan. Ovqatni bu yerga qoldirdim. Qorning ochsa yeb olarsan. Çıkışlar geri. Beni kutu yaptılar. Koyu bir bar.
Mahmud aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, kech bo'lganda bezovta qildim. Azizda zarur gapim bor edi, topa olmayapman. Telefon esa o'chiq. Uyga telefon qilsam, hali ham kelmadi deyishyapti. Shunga aka, siz yoningizda emasmi deb telefon qilyapdim. Ha? Ayo'g'a. Balki biror joyda yurgandir. Mayli aka, uzr bezovta qilganim uchun. Xo'p, rahmat. Rahmat. Balki Melisaga xabar bersam ekan. Onajon, bo'ldi, ko'p xavotir olma. Hozir topamiz. Oyjon, bo'ldi, o'zingizni bosing. Hozir yana qon bosimiz oshib ketadi. Dildora to'g'ri aytibdi, onajon. Siz kirib ozgina dam ola qoling. Dildora. Sen onamni xonalariga olib kir. Xo'p. O'tiraver, o'tiraver, o'zim chiqaman. Hozir militsiyaga xabar berganimiz bilan 24 soat o'tmaguncha qidiruv e'lon qilishmaydi. Darsingni qildingmi? Yo'q. Borib darsingni qilib keyin uxla. Bor dedim senga. Xo'p. Kecha akam bilan ertalab gaplashaman degandingiz. Yo'qolib qolishiga shu sabab emasmi? Nimalar deyapsan? Hali gaplashganim yo'q. Ertalab qo'ng'iroq qilib, o'zing bir amallab tur. Mani ishlarim bor degandi. Shu bilan ishga kelgani yo'q. Ishdan nechada qaytding? Soat 5larda. Nega meni kutmading? O'zingiz kech chiqishim mumkin dedingiz-ku, shunga o'zim kelardim. Tushunarli. Oh. Kovlamayman. Kovladim men senga. Kovla! Ol. Ol mana buni. Erkakmisan sanam? Nima qilmoqchisan? Nima ham qilardim? Mana shuqurga sani tiqaman. O'ldiraman hozir. Nima o'zingga qabr kovlamasan o'lib ketmoqchimisan? Kovla. Ortiqcha harakat qilma. Agar ozgina ortiqcha harakat qilganingni sezsam, peshonangdan darcha ochib qo'yaman, tushundingmi? Agar erkak bo'lsang, birga bir chiqqin, xo'pmi? Bu asabimga o'ynama, kovla. Tor o'rningdan. Ol mana buni. Nima qilmoqchisan? Ovozingni o'chir. Sen o'ldirmoqchiman.
Dada. Dada. Tinchlikmi mi? Nima bo'ldi? Opamni topdingizmi? Men haligi militsiyaga xabar beraymi? Yo'q, kerak emas. Axirda da opam. Kerak emas dedim, ko. Kechir. Kechir jon qizim. Bu narsalarga Melisani aralashtirishning hojati yo'q. O'zim albatta topaman. Tushundingmi? Ay jonim mana. Yig'lama. Yig'lama qizim. Hali amanda xafamisan? Yig'layverib xunuk bo'lib ketibsan. Kel, sochlaringni to'g'rilab qo'yaman. San bilan tanishganimizga qancha bo'ldi? Esingdami? 4 yildan oshdi. To'g'rimi? Endi menga aytchi. Seni shu 4 yil ichida biror marta xafa qildimmi? Yo'q. Biror marta dilingni og'ritdimmi? Yo'q. Har doim ko'ningga qaradim, to'g'rimi? Hozir ham ishon. Faqat sen uchun shu ishni qildim. To'g'ri. Sen hozir xafa bo'lishing mumkin, lekin bir kun keladi. Shu qilgan ishim uchun menga rahmat aytasan. Endi esa ovqatlanib olishing kerak. Ovqatlanib ol. To'g'ri, sovib qoldi, lekin juda ham mazali bo'lgan. Shahlo, sen menga sog'-salomat kerakisan. Shuning uchun ko'p qaysarlik qilmasdan ovqatingni ye. Ozinoch. Ana shunday. Mana bu boshqa gap. Hali. Mazasi yaxshimi? Hmm?
Kana, ol. Ol, ol. Kana, kana. Ana. Ataylab san uchun mana shu ovqatni o'zim qildim, oshpazlik qildim. Shuning uchun bemalol yeyur. Ol. Ol. Eshitaman. Alo. Suhrob buman. Aziz? Ha, men. Suhrob, menga qara. Qayerda yursan? Bu muhim emas, menga yordaming kerak. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qayerdasan? Sen uyingda, uydagilaring sendan xavotir olishyapti. Bu nima qilganing? Keyin tushuntiraman. Menga qara. Uydagilarni tinchlantirib, tez ko'chaga chiq. Sanda muhim ishim bor. Hammasini o'sha yerda gaplashamiz. Xo'p, yaxshi. Tinchlikmi, qayerda ekanlar? Ha. Kursdoshlar bilan o'tirishgan ekan. Telefonda antenna chiqmay qopti, shunga o'chirilgan ekan. Hozir akang hozirroq kayf bor ekan. Men borib olib kelmasam bo'lmaydi. Negadir gapingizga ishongim kelmayapti. Nimaga unda deysan? Menga qara, sen o'zi qachon meni gapimga ishonmaysan? Bo'pti. Xavotir olmasdan bemalol o'tiraveringlar. Men Azizni olamanda qaytaman. Podarki la'nat! Telefon. Eshitaman. Alo. Suhrob buman. Aziz? Ha, men. Suhrob, menga qara. Qayerda yursan? Bu muhim emas, menga yordaming kerak. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qayerdasan? Sen uyingda, uydagilaring sendan xavotir olishyapti. Bu nima qilganing? Keyin tushuntiraman. Menga qara. Uydagilarni tinchlantirib, tez ko'chaga chiq. Sanda muhim ishim bor. Hammasini o'sha yerda gaplashamiz. Xo'p, yaxshi. Tezlash. Tinchlikmi, qayerda ekanlar? Ha. Kursdoshlar bilan o'tirishgan ekan. Telefonda antenna chiqmay qopti, shunga o'chirilgan ekan. Hozir akang hozirroq kayf bor ekan. Men borib olib kelmasam bo'lmaydi. Negadir gapingizga ishongim kelmayapti. Nimaga unda deysan? Menga qara, sen o'zi qachon meni gapimga ishonmaysan? Bo'pti. Xavotir olmasdan bemalol o'tiraveringlar. Men Azizni olamanda qaytaman. Podarki la'nat!
Qorning to'ydimi? Hmm. Rahmat. Yaxshi. Boshqa narsa kerak emasmi? Suv puv ichmaysanmi? Yo'q, faqat tashqariga chiqishim kerak. Yaxshi. Qani yur. Oy, qornim. Shahlo, nima bo'ldi senga? Yaxshimisan? Qornim. Nima bo'ldi qorningga? Qarab turing. Qornim og'rib qoldi. Qornim. Nima bo'ldi? Menga nima berdingiz? Nima beraman? Ey. Yaxshimisan? Yaqinlashmay menga. Shundan keyin ham sizga ishonishim kerakmi? Yaqinlashmang. Qornim. Ye. Madam. Ha, yo'l bo'lsin keneye. Masanga keney. Ye. Biyo qiziq bo'ldi-yu. Lotta! Açın! Sadrake. Bor, ishini qila bor. Ha bo'ladi.
assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, kelaver. Kelaver. Qalaysan? Yaxshi. Mana buni sizga olib keldim. Yaxshi dam oldingizmi? Saunaga kirib chiqqaningiz zo'r bo'ldi. Ha, yaxshi bo'ldi. Nimasini aytasan? Sitora qilyapti-yu. Gaplash. Alo. Shukr aka, assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi? Soat 8dan keyin telefon qilmasin-ku. Shukr aka, sizga bir iltimosim bor. Qanaqa iltimos ekan? Bugun dadam qamoqdan chiqdilar. Keyin opam qayergadir yo'qolib qoldilar. Dadam qayergadir borib keldilar, lekin opamni topa olmadilar. Shunga siz tanishlaringiz ko'pida yordam bering. Dadam menga intamayaptilar-u, lekin ich-ichlaridan siqilib yuribdilar. Opam yo'qolib qoldi degin. Mayli, san xotirama. Opangni albatta topamiz. Endichi yotib uxlagin. Ertaga o'qishingga o'zim ham borib qo'yaman. Xo'p. Yaxshi dam oling. Siz ham yaxshi dam oling. Siz yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Yoshligimda bir ertaga ishlandim. Quyon bo'rini ustidan arz qilib o'rmon qiroli sherga xat yozibdi. Sher bu arzani kimga bersam ekan? Kim tezroq hal qilar ekan deb rosa o'ylabdi. Tulkiga bersam aldab ketadi. Ayiqqa bersam ishni sudrab sudrab hech narsa qilmaydi. Yaxshi, bu ishni bo'riga topshiraman debdi. U ishni tez va soz hal qiladi degan ekan. Bo'riga? Bo'riga yetib borgandan so'ng u huzuriga quyonni chaqiribdi. Quyonga san hali sherga mana ustimdan arz qildingmi? Ha. Debdi-yu quyonni shartta ushlab yib qo'yibdi. Ha dada. Hazil ham oborasida lekin. Menga qara. Mana shu bo'rilar uchun olamiz. Albatta. Oldik. San. O'qtamdan ehtiyot bo'l. Qizi bilan munosabatlaringni sezib qolmasin. Agar bilib qolsa bormi? Rejamiz barbod bo'ladi-ya. Tushundingmi? Bo'ldi, hammasini tushundim. Yaxshi. Uyg'on. Ey. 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 Uyg'on. Ko'zingni och. Ey.
Uyğun sen ki. Ahvalın yakışı mı? Uyğun. Uyğun. Yakışı mısın? Sen kimsin? Hayır yatırı giyken sana. Bu yerde ne makale yapman? Buldu, buldu uzini bas. Hemen orta kaldı. Menge kara. Değilme menge. Ne mi orta kaldı? Bana bu yerge kim op geldi? Ben op geldim. Ano barzengi sana surup uydu içi gap kırıya atıldı. Ben sana kutkarıp alıp kaçtım. Esa değil mi? Sen kimsin? Ben seni tanımayayım ben. Kim o barzengi? Ben kendime buldum ise. Nema geçinler sen İslamlıyım ben. Çünmadım. Bu ne madı genin? Hazır sen bana izleyipsen mi? Yok. Dostan hekim kanılar. Oh! Yana o'sha doston deydi. Yana o'sha doston deydi. Nimaga bunaqa deyapsiz? Sizdan kimsiz deb so'radim. Nimaga mani bu yoqqa olib keldingiz? O, o'zingni bos, asabiylashma. O'zingni bos. Rostdan ham hech narsani eslamayapsanmi hozir? Yo'q. Boshim qattiq og'riyapti. Yordam. Qo'y var. O'zingni Ozini bas. Yardım. Bana kara ozini bas. Ozini bas. Tinçler. Kim var? Nokta. Kimdir var mı? Koşma hey. Kimdir sen? Koşma. Bana kara ozini bas. Ozini bas. Ozini bas. Ozini bana kara. Şoşma sen ki. Koy var iltim bas. Bana kara. Ben sana öldürmek için sen. Sana kutkarmak için. Ozini biraz kol yok sen ki. Koy var. Koy var iltim bas. Tinçler. Dostan ekim. Hey. Dostan ekim. Kamırlama. Anavı, anavı bana öldürmekçi oldu. Bana aybım yok. Lekin bana onu tanımayayım ben. Bu yok kadıma yok ki kendim bilmeyeyim ben. İşler sana iyisi olmayayım ben. Ömenge kare, sana bu akvalge bana mas, bana şu işongen tağı iyisi aldı. Uçur o zine. Mahammasını bilaman. Mana shu it sani o'g'irlab zo'rlamoqchi bo'ldi. Voh! Qo'rqma. Endi men yoningdaman. Uch narsa qila olmaydi. U menga qarab bu aldiyapti, ishonma bunga. Hey! Doston aka. Bu yerda o'zi nimalar bo'lyapti? Nimaga men hech narsani eslolmayapman? Bugün dedem qamoqdan chiqishlar kerak edi. Aha. Bugün siz bilan kafede uchrashdik. Keyin, kafeden chiqib boshingizga o'tirdik. Keyin siz menga surpriz degandingiz. Keyin, uyog'ini eslolmayapman. Kim nimasan? Keyin yer to'laga olib borib boylab qo'ydi seni. Ey, uchir, uchir. Uchir. Bo'ldi. Jonim bo'ldi. Hammasi ortda qoldi. Endi anu itsang hech narsa qila olmaydi. Yoningda men borman, xo'pmi? Sen mashinada o'tirib tur, men hozir. Ko'rdingmi og'ayni? Yugurganniki emas, buyurganniki deb mana shunga aytadi. O'g'riman deysan-u, o'g'li deb olmas ekansan-u, ha? Pa, qisam tomamsan. Tur, o'rningdan.
Sen bilan o'zim shug'ullanmasam bo'lmaydi shekilli. Tur, tur. Bo'l. Qibrilama. Eshitaman. Qayerdasan? Rostanam. Hech narsani esda olmayapsanmi? Tushunarli. Isming Shahlomidi? Nimaga erkaklarga nisbatan latta so'z ishlatilishini bilasanmi? Chunki lattani o'zing xohlaganingdek tikka turg'izib qo'ya olmaysan. Mana oyim oldilarda qutqarib qolding. Har holda sendan 2 yosh kattaman. Assalomu alaykum o'ktam aka. Yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Tezroq gapir. Dadam sizni so'rayapti. Bugun yo'lga chiqarkansizlar. Yaxshi.